azizlar bugun alhamdulilloh kasbimiz orqali dunyo topyapimiz ba'zilarimiz ko'proq ba'zilarimiz o'rta hol. sadaqai joriyani katta kichigi bo'lmaydi bitta kitobni olib bir talabaga ehson qiling shu talaba o'qib manfaatlansa uni keyin yana birov o'qiydi chunki kitob yo'q bo'lmaydigan narsa narsaku bu ham sadaqayi joriya otamga deb qo'yavering shuni bir yetimga yaxshilik qilyapsiz, o'qityapsiz, shuni savobi otamga onamga deb qo'yavering ikkita yutuq bo'ladi birinchidan ota onangizni ruhini shod qilgan bo'lasiz va ikkinchidan albatta va albatta bu mani va'damm emas albatta bolangizdan bu narsa o'zingizga ham qaytadi eng qizig'i siz bu dunyodan o'tmasdan oldin qaytadi o'tganingizda ham qilinadi lekin eng qizig'i siz ota onangiz tirikligida qilolmadingiz o'tib ketgandan keyin qilayotgan bo'lsangiz bilingki siz hali dunyodan ketmasdan bolalaringizni rohatini ko'rasiz va o'tgandan keyin ham albatta ajrga olasiz hammamizda imkon bor yo yo'qmi bor hammamizda qilaylik azizlar hali ota onamiz tirik bo'lgan oramizda boy insonlar o'tiribdi lekin ming afsuslar ajablanib ko'zimizga yosh qalb bilan titrab qaraydiganlarimiz ham bor nega ularni otasi yoki onasi o'tib ketishdi shuning uchun ota onamiz hayot bo'lsa ularni duolarini olib xizmatlarini qilishlikka harakat qilaylik kim ota onasi bo'la turib jannatni qo'ldan chiqarsa uning holiga voy bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilarki ota onasining har ikkisi yoki birortasi uning huzurida qarilikka yetsayu ularning xizmatlarini qilib roziliklarini olib jannatga kira olmagan kishi xor bo'lsin xor bo'lsin xor bo'lsin deb uch marta aytdilar borda bu hadis bekorga aytilinmagan ba'zida namoz o'qib turib ham ibodatliman ham deb ham ota onamizni mehrini qozon olmay qolamiz bu biri ikkinchisi haqiqiy ma'noda dindan xudodan uzoq bo'lib ota onasini tashlab qo'yganlar bor bir inson alohida ajrab chiqqandan keyin ukasi ota onasi bilan qoladida onasi og'ir bir kasalga onkologik kasalga duchor bo'lib qoladi doktor aytadiki tez bir oy ichida operatsiya qilsak bo'ladi bo'lmasa keyin hech narsa olmaymiz juda katta pul so'raydi chunki kasallik ham yengil emas u pul yo'q qarzga borsa hech kim bermaydi majbur bo'ladi bolasidan so'rashga chunki bolasi o'ziga to'q bo'ladida bolam onang bemor ekan operatsiya qildiramiz deayotibdi lekin pulimiz yo'qsa otajon mani ham pulim yo'q mana o'g'lim o'qishga kirtganman kontrakt to'lashim kerak kim nima kim nima yo'q deydi mayli deydi unda deydi uyni sotaman deydi uyni sotib bo'lsa ham onang bir yil yashaydimi ikki yil yashaydimi mayli yashasin deb uyini sotuvga qo'yadi hali pulim yo'q degan aka uyda yashayotgan ukasini chaqirib aytadiki shu uy qo'ldan ketmasin yaxshi joyda qimmatga ketadigan ertaga ke sotsa mulk bo'ladigan man sanga pul beraman otamga shu pulni berganda shu uyi mani nomimga o'tkazib bersinlar ota rozi bo'ladi shunga pulni olib doktorga olib borib endi boy uchcha pulim yo'q deganku endi pulni olib borib berib doktorga aytyapti operatsiya qilsangiz qanchaga va'da berasiz qanchaga kafolat berasiz doktor aytyaptiki bizni bu kitoblarimizda hayotimizda qilgan amaliyotimizga ko'ra onangiz yana ikki yil yashashi mumkin yashasa bo'lmasa uzoq yashamaydi pulni berib jarrohlikni o'tkazadi shunda ham onasiga qaramaydi jarrohlikdan chiqqandan keyin ham shu bilan bir kuni ishdalik vaqtida ukasi kelib onam o'tib qolibdilar ketdik aka desa birinchi gapirgan gapini e? qarang ie qanaqa qilib o'tib qoladilar o'lmasliklari kerak nega unday ne deysiz aka a man doktorga pul olib borib beranimda ikki yil yashaydi u deyu doktor javob beradi degan gapni gâpı gapiradi qarang ona vafot etdi desayu pulni doktorni ikki yillik va'dasi u xudomidiki sanga u shu bilan boradi va hayotda bo'lgan voqea shu inson xor bo'lib lavozimidan ham ketib gadoy bo'lib ko'chada qor bo'lib ketadi bu hayotda bor narsa